salomlashamiz. Bilan past ko'rmaymiz, boshda orqasi ko'rmaymiz. Kim bilan jang qiladingiz degan savol kelganda, kimni aytgan bo'ladiz bitta ismni ayting deganda? Odamlar ringga chiqqanga o'rgataveradi, undoq qil, undoq qil deb. O'sha o'tgan yili bo'lgan janjal o'zi yopilib ketdimi, bu mavzu to'xtaganmi? Pichoqdanmi? Ha, pichoq yeganmiz, bu yerdan tishib chiqqan. Allohning bandasiga zulm qilsangiz, albatta dunyoda olasiz javobini. Shu bilan jang qilish niyat qilganman, misol uchun. Shuni o'zi tashlagan sportchilar haqida nima deysiz? Dar bordik. Eng dolzarb masalani ko'tardingiz, sportdagi eng nozik qizil nuqta, qizil chiziq mana shu joyda-da. O'zingizda ham shunaqa holatlar bo'lganmi? Qanaqadir bir janjalga aralashib, shu o'z hal qilganingiz. Ko'cha janjallari ko'p bo'lgan, yoshligimda ham.